ukam shu nogiron xotining yo'qot aravachaga mixlanib qolganiga sakkiz oy bo'ldi bo'ldiya ko'chani ham ishini o'zing qilasan uyni ham ishini o'zing qilasan beling to'la bola hali farzandli bo'lishing kerak baribir bu sanga tug'ib bera olmaydi endi buni hayot deb qo'yibdi boshqatdan oila qurasan o'zim sanga kelin topib beraman odam bo'ladigan bo'lsa allaqachon bo'lardi a jigarimsan jonim achiydida ayolimni soppa soq payti men unga uylanib hayot yo'limni bog'laganman sog'lom bo'lib menga xizmat qilib yurgan paytida yonida bo'lib kasal bo'lib qolgan paytida tashab ketamanmi buni hammasi sinov sinov esa bir <laughs> kun kelib albatta tugaydi qiyin kunida yaqinlaridan o'zini chetga tortadigan nomard odam emasman Men uni xudo xolisi albatta oyoqqa turg'izaman